Wi-Fi o'chib deyishdi-ku. Shunday bo'lsa, nima uchun telefonlarni yig'ib olishdi? Topdim. Diqqat, ekipaj a'zolari gapirmoqda. Samolyot butunlay qo'lga olindi va nazorat ularga o'tdi. Hamma aloqa vositalari uzilgan. Bortdan tashqaridagi hech kim voqealardan xabar topmaydi. Kapitan va ekipaj a'zolari kelishuv yagona va maqbul yechim deb hisoblashdi. Joyingga qayt. Men shunchaki aytilganini bajaryapman. O'z joyimga qaytyapman. Joyingga qayt. Orqaga. Nima qilyapsan? Men shunchaki telefonini olmoqchiman. Telefonini topshirishim kerak. Mana, Shuning uchun keldingmi? taklifim bor. Dadang aynan nima bilan shug'ullanadi? Tushuntirish oson emas. Sam o'z ishini ustasi. Hal qilish? Kelishuvlarni. Quloq soling, iltimos. Bortda 200 ga yaqin odam bor. Deyarli hammasi aytganingni qilishga rozi. Shunday. Kim bilib qo'y, senga muammo keltiradigan, quloq solmaydiganlar ham bor. Qani o'tir. Meni boshqalar bilan ishim yo'q. Shunchaki uyimga, oilamga qaytishni istayman. Xolos. Men senga yordam beraman.